Assalomu alaykum, Vulqon uz drabirkalar rasmiy kanali aziz obunachilari. Mana bugun apparatimiz dastlabkiga yo'l olmoqda. Apparat Rossiya Federatsiyasiga xudo xolasa yetkazib beriladi. Akalarimiz bilan mashinalar yuklab berdik. Apparat 11 kilovat, 3000 obrot, 3 faza motor bilan jihozlangan. 7.5 mi? 7.5 kilovat motor bilan jihozlangan. Rossiyani qayerga ketadi bu? Qayerga? Sverdlovskiy. Sverdlovskiyga ketar ekan, xudo xolasa. Akalarimiz zakazlariga bino yasab berdik. Agar kimga mana shunaqa apparatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib zakaz berishingiz mumkin, xudo xolasa. Tezlatib yasab chiqaramiz. Sizlarga apparat aka. Xudo xolasa hammaga salom aytib qo'ying, podpisiklarga. Taniganlar bo'lsa komment yozib qo'yasizlar. Xudo xolasa yangiliklardan to'xtamaymiz. Like bosib qo'llab-quvvatlashni unutmang.